Salom bolalar, yaxshimisizlar? Qani qadrdon Mimodan xabar olaylikchi, nimalar bilan band ekan? Sovg'a qayerda? Ana xolos. Qiziq. Qayerga g'oyib bo'ldi ekan? Axir pochta qo'ng'irog'i jiringladi-ku. Pochtani kim olib keladi bolalar? Ha, albatta, pochtachi amaki. Unda pochtachi amakiga qo'ng'iroq qilamiz. Pochtachi amaki, siz menga yaqinda pochta olib keldingizmi? Ha, olib bordim, tinchlikmi, Mimo? Lekin pochta qutisida hech nima yo'q. U nima edi? Menimcha, u kichik ko'rinishidagi yumshoq o'yinchoq edi. Tushunarli. Unda do'stlarim bilan o'yinchoqni izlab ko'raylik-chi. Do'stlarim qani sizlar? Tez yordamga shoshinglar. Pochtam yo'qolib qoldi. Menga yordam beringlar. Kuchukchaga o'xsharkan, yumshoq o'yinchoq ekan. Pochta yo'qolgan yoki kimdir olib qochib ketgan. Salom Mimo. Salom Nina. Salom Riki. Bolalar, menga yordamingiz kerak. Qani, unda ishga kirishaylik. Men Gulzorni qarab ko'raman. Men esa boshqa pochta qutilarini qarab ko'raman. Hech qayoqda yo'q. Endi nima qildim? Shoshma. Bu nimaning oyoq izlari? Menimcha, bu kuchukning oyoq izlari. Ha, bu kuchukning oyoq izlari. Balki Olaparning uyini qarab ko'rarmiz. Yaxshi fikr. Buni qaranglar. Obbo Olapari, o'ziga yaqin do'st topib olibdi-ku. Rahmat sizga do'stlarim. Siz bo'lmaganingizda buni uddalay olmasdim. Endi tezda pochtani egasiga yetkazishim kerak. Xayriyat, hammasi yaxshilik bilan tugadi. Ko'rishguncha bolajonlar.